Xudo xohlasa, закладка da orqalari qatidi. Так. Hop, bu tomondagi esa orqasidagi gaykasi bor o'zini. Onunla yaptığımız anlaşmaya dair endişeleriniz mi var efendim? Закладка orqasiga taxlanib mijilatdi. Keyin bolt qancha qatirgan sari shuncha yana tortilib borilaveradi o'zi. Kuch qo'ygan sari oxirida baribir uzilib ketadi usta. Uzilmaydi. Agar o'ta ko'p qisilib ketsa, ichkarida резьба ni uzib yuborishi mumkin, yeb yuborishi mumkin. Taxlab yuboradi. Lekin qisman qancha yaxshi qatirilsa, mustahkam, kuchli, Mustahkam bo'laveradi. mustahkam Lekin bo'laveradi. hamma me'yorni oshib ketsa, baribir uzilib ketadi. Me'yorni. Endi buni uzib yuborish uchun ham ancha katta kuch kerak edi endi. Уже bilinadi-yu. Ha, endi mana kichkinalarni endi baribir uzib yuborsa bo'laveradi. Kattalarda endi kuch Har xil katta. o'lchamli bor. Endi bu mana bu alohida narsa, bu bolt alohida mavzu. Chunki bu bitta komplektda Komplekt. bo'lmaydi, yo'q, bo'lmaydi. Biz ko'rmadik, balki bo'lishi ham mumkindir. Biz ko'rmadik lekin. Buni alohida olganmiz. Taxlanib qoladi. Birlamasida. Zo'rdan.